edi. Hozir san'atkorlarimiz priz uchun bitta muzika tayyorgarlik ko'rib tursa, mana shu davramizga Bobish akasini 10 manat prizimizga taklif qilmoqchiman. Bobish akamiz davramizda bo'lsa, marhamat keling. Yigitlar, bitta chiroyli muzika bo'lsin. Bobish akamiz 10 manat prizimiz bor. Bobish, Bobish akamiz. Qizlarimiz bor. Klassdoshlari, klassdoshlari marhamat. Mavluda, Rana, Regina, Ruslan, Gulshirin, Yulduz. Qani prezga, yigitlar, qizlar, sinfdoshlari. Sevara tarqatasizlar. Yana bitta muzika bo'lsin. O'ynasin davramizga, o'ynasin klassdosh qizlar, o'ynasin. Xizmatda bo'lgan yigitlarimiz bor. Rustam, Sayfi, Umirzaq, Husniddin, Nodira, Ma'ruf prezga. Qani kelingizlar. Yigitlar, yana bitta muzika bo'lsin. Pullarni tarqatamizmi, iltimos? Rustam, Sayfi, Umirzaq, Husniddin, Nodira, Ma'ruf. Sevara qolib ketmasin, hammasiga tarqatasiz degan umiddamiz. Paxa akasi tomonidan bitta katta sarka prizimiz tashlangan edi. O'pti mana Kamolning oshlari bir oynalib o'ynasin, videoga tushsin. Qo'rada turibdi, ertaga tandirlamasizlar degan umiddamiz. Qani kuyovto'raning oshlari chiqsin. Muzika bo'lsin yigitlar. Sanalar kelinib chiqsin. Ishkari, sanalar ishkari. Sizlar uchun ataylangan mana shu katta sarkamiz. Ertaga o'tasizlar Kamaldiqa, tandirlamaga. Endi svetitillarimiz kelsin so'z navbatimizga. Kamaljonning oshnasi, kelinimiz Shayraxonning dugonasi. Muhabbat kelinim kelsin so'zga deb yozib ketgan edi. Muhabbat kelini. Muhabbat kelini. Bahar Umida kelinlar ham kelsin prezga. Bahar Umida. Muhabbat kelin so'zga kelsin. Muhabbat opa, marhamat kelingizlar. Svetitillarimiz kelsin so'z navbatimizga. Muzika bilan. 10 manat prezlarimiz bor. Pulli bo'lsin prezlarimiz. Aylanib ketaylik kelinlar. Rahmat yigitlar. Endi Sevara o'zlariga javob qo'y endi. O'pkalasaz chaqiramiz unda. Svetitillar-ku, bachchaning bormi oshnasi Kamalning? Qizning o'zi turibdi mening oldimda. Kelingizlar endi bachalar, do'stlarim. Kamalning oshnasi, kelinimizning dugonasi, bir do'stlik qilib ketingizlar, yaxshi so'zlar so'zlab, kelin kuyovlarimiz mana tutab turibdi. Jo'ram, Shayra va Kamal, benim sizlarga shu nikah to'yimizni chin yurakdan qutlayam. Qutlamoq bilan sizlarga berk jon sog'lik, turmushingiz elmudoma güler yüzünüz solmasın arzu etgan, ömrünüzde bizden arzularınızı yetin. Assalomu alaykum, Allah razı olsun. Oshna Kamal kelinimiz. Oshna Go'rda! Go'rda! Barakalla do'stlar, endi mana ataylangga sovg'alari bor. Sovg'alarni qabul qilingizlar Kamaljon, Shayra. Qani do'stlar, bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Do'stlar, Kamal ataylangga sovg'alar. Oltin yuzuklar muborak bo'lsin deymiz. Shahnozaxon opasi mening oldimga kelib tursin so'zga hozir. Yaxshi tushunaymi? Sevara kichkina bolalarni olmasa o'rtadan endi. Sevishni to'xtatib so'raymiz. Sevgi sevgiga sho'raymiz. Berilgan sevgining eng oliy turi. Bizlar yoshlarımızga tilaymiz. O'tib ketgan bobolarning portretlari qolmasin. Sizlarning qarasin. Har qadamdan yomon bo'lsin. Alloh bo'lsin, asrasin. Hayotda bir narsa talab qilmayman. Faqatgina tinchlik doim bor bo'lsin deyman. Kelin kuyovlarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Nimaga niyat qilgan bo'lsa, doimo niyatlariga yetish bo'lsin deyman. Ana bu qarangizlar do'stlarim, ushbu qadam qo'ying. Dunyoda muhabbatning, sevgining borligi uchun ko'taringizlar do'stlarim, ushbu qadamni. Barcha og'alarimizning sog'ligi uchun ko'taringizlar do'stlarim. Qani shayira qabul qilmazlar, oltin yuzuklar sizlarga tanaygan. Qani bir qarsaklar bo'lsin do'stlari, jim bo'lmangizlar. Şükür Allah'ım, baxtga kim yetib keldi, Nuroshan bo'ldi olam, dunyo gullarga to'ldi. Baxtli bo'lsin kelinchak, yori bo'lib vafodor, ota-ona duosi, Allohdan sizga yor. To'yingiz muborak, nikoh to'ylari ramzi, yangi uy muborak, Ko'z gelber hay, qara ko'z gelberi. Qomatingga bandidur, dog'lar sirli ravon. Lali labing rashkina muncha yurgan. Chunki chaman sahrida bo'lsa yuzing gulnishon. Nolasin aylab huzur bulbul bexonimon. Suyla mana ey sanam, kimni sevar yorisan? Ola ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y. Ola ko'z gelber hay, qara ko'z gelberi. Yig'lar oshiqlaring lali labing qandasi. Bulbul shamshoni.